Qaytdı mı? Qaytdı mı? Qaytdı. Qanchadan? 250-dan. 250-dan? Yili necha? 18-90. Sotildi mı? Qaytdı mı aka? Qanchaga sotildi? 93. 93 yili necha edi? 14. 14. 107 millionga? Yili necha? 23. 107 millionga. Tayyor mashina aka. Lekin Peterdan alar, zo'rmi sizlar, salomatmi? Chaqirganlar. Surxondaryo yetishib birga. 30 million og'aylar buni. Yili necha bor aka mashinada? 91 yil edi. 91 yil. Tushunmam, qachon qaytasiz? 112. Yili necha? 23. 112 23. Sotildimi aka, qaytdimi? Qanchaga? 65. Yili necha? 2012. Nöbet avtomobilimiz kelapsan. Aka sotildimi? 35 ketdi. 35 yili necha? 2000. 2000-chi yil 35 millionga sotildi. Sotildimi, qaytdimi aka? Qanchadan? 36. 36-da yili necha edi? 2008. Qaytdimi aka? Qanchaga? 97 millionga sotildi. 97 millionga yili necha? 21. 21. Sotildimi, qaytdimi bo? Sotildimi? Sotildi ha. Qanchaga? 35 ga. 35 yili necha? 99. 2023 yil. 99. Assalomu alaykum Surxondaryodagi mosh ishq bozori sizlar bilan qutlagan yurtdagi sizlar gap tebas Surxondaryodagi mishkalarni ko'rsatmoqdasizlar. Bugun Islom 2023 yil 7 may Dino mosh bozoridan realni sotilgan va qaytgan mashinalarni xabar bilan tanishtirib o'tib ketyapmiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, ekran chiqqan pastlatgan bosib qo'ying. 80% odam obuna bo'lmasa kuzatar ekan, bitta-bitta layklar bosib qo'yamiz. Videomizni boshlaymiz. Reklama uchun oldindan uzr so'raman, reklamalar kommentariyalarda yozish shart emas. Reklama bo'lmasa mana shu mozorga kel. Video qilib kelsangiz ham ancha rasvoti bor. Rasvota qutlab turibdi. Turkobon xizmatlari qilyapmiz. Surxondaryo bo'lib Turkobon qildirmoqchi bo'lsangiz, ekranda nomer bog'lansangiz, ular ham shunaqa Turkobonni qilib beramiz. Hamma narsasi o'zimizdan. Videomizni boshlaymiz. Mana do'stlar, real sotilgan mashinalarni narxini tashlab o'tib ketamiz. 7-may 2023 yil. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qanchaga? 55. 55 yili necha? 2004. Ha? 2004. 2004. 55 millionga sotildi. Lekin Peterdan alar, zo'rmi sizlar, salomatmi? Chaqirganlar. Surxondaryo yetishib birga. 9 million og'aylar buni. Yili necha bor aka mashinada? 91 yil edi. 91 yil. Suyak bitimmi mashinada? Hamma tara bitim aka. Mendan 4 ta bolani yangi. Aha. Rasdan qayerda bo'lgansiz? Sankt-Peterburgda. Sankt-Peterburgda. Rastlarga salom. Yaxshi kunlar bo'lingiz akalar. Sotildimi, qaytdimi aka? Qanchadan? 80. 80 dan? Yili necha? 11. 11 Lacetti. Sotsangiz nomerni aytib keting. Aka, sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Qanchaga? 153. Yili necha? 2020 153 millionga sotildi. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi aka? Qanchaga? 36.5. Yili necha edi buni? 94. 36.5 millionga sotildi. 06. Sotildimi, qaytdimi aka? Sotildi. Qanchaga? 64.5. 64.5 yili necha? 99. 99-chi 64.5 sotildi. Nexia 1. Nexia avtomobilimiz kelyapti, so'rayman. Aka, sotildimi? Qanchaga? Qancha? 68. 68 millionga sotildi. 107 millionga? Yili necha? 23. 23 107 millionga. Tayyor mashina aka. Sotildimi aka, qaytdimi? Qanchaga sotildi? 105 million. Yili necha? 20. 20, 105 millionga sotildi. Tamam. Aka, sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Qanchaga? 34, yili necha? O'tib ketar ekan. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 38 dan qaytdi, 07 dan. Qanchadan? Qaytdimi? Sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Qanchadan? 250 dan. 250 dan, yili necha? 18. 18 sotsangiz nomerni aytib keting. 99'lik. 99'lik. 387. 387. 86.00. 86.00. Kaktiva. Nöbet avtomobilimiz kelapsanız. Aka, sotildimi? 35 ketdi. 35 yili necha? 2000. 2000 yil 35 millionga sotildi. Sotildimi aka? Sotildi. Qanchaga? 50. Yili necha? 2008. 50 millionga sotildi. Sotildimi? Qanchaga? 36 millionga sotildi. Yili necha buni? 2005 mi? Sotildimi? Qanchaga? 30. Yili necha? 2009. 30 millionga sotildi. Aka, sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Qanchaga? 19. 19? 190 millionga mi?
Bildim. Sotildi mi aka qaytdı mı? Qanchadan? Nömrə aytdınız sotsanız. 180 milyondan qaytdı. Aka qaytdı mı? Sotildi. Qanchaga? 66. 166 milyon. Yili neçə? 23. Surxondaryo 75 bir gapdi. Sotildi mı qaytdı mı? Qanchadan? 195 dan qaytdı mı? 96 2023. Aka sotildi mı qaytdı mı? Sotildi. Qanchaga? 165. Yili neçə? 22. 165 milyon sotildi. Sotildi. Sotildi mı aka? 1 sotildi. Aka sotildi mı qaytdı mı? Sotildi aka. Qanchaga? 52 milyon. 52 milyon. Yili neçə? 2009. Sotildi mı qaytdı mı aka? Qanchaga? 21 milyon. Sotildi mı aka? Qanchadan qaytdı? 38 yil. 38 yil necha? 2007. Sotildi mı qaytdı mı aka? Qanchaga sotildi? 93. Yil necha edi? 14. 93 millionga sotildi. Sotildi mı? Qanchaga? 86500. Yili neçə idi? 15. Yaxşı qılan bunuza. 86500. Super. Sotildimi, qaytdı mı aka? 93'dan qaytdı. Yili neçə idi? 2019. 93'dan qaytdı. Sotildimi, qaytdı mı aka? 20 54.5 qaytdı. 20 54.5 qaytdı. Tushunmam, qanchadan qaytdingiz? 112. Yili neçə? Bizde 12 23. Sotildi mı qaytdı mı aka? Qanchadan? 68. Yili neçə idi? 2009. O bula. Sotildi mı qaytdı mı aka? Qanchadan? 36. Yili neçə idi? 2008. Sotildi mı aka qaytdı mı? Qanchaga? 65. Yili neçə idi? 2012. Murojaat qilaman. Sotildi mı qaytdı mı? O? Qanchaga? Qancha? 86. Sotildi mı qaytdı mı? Tushunmam. 103 millionga sotildi. Yili neçə idi? 21. Sotildi mı qaytdı mı? Qanchadan? 74. Yili neçə idi? 15. Sotildi mı aka? Sotildi. Qanchaga? 11 ming dollarga. Yili neçə idi? 2016. Yaxshi bo'ldi. Aka sotildi mı qaytdı mı? Qanchadan? 120dan. 120dan qaytdı. Yili neçə idi? 15. Sotildi mı? Qaytdı mı? Qanchaga? 87. Yili neçə? 2017. 87 milyonga sotildi hammasi. Qancha sotildi aka? Qanchaga? A? 105 millionga oldi. Yo'q-e? 52.5 sotildi. Yili necha? 98. Sotildi mi, qaytdi mi? Qanchadan qaytdi? 108dan. Sotildi mi, qaytdi mi, bo? Sotildi mi? Sotildi ha. Qanchaga? 35ga. 35. Yili necha? 99. 2023. 99. Sotildi mi, qaytdi mi aka? Sotildi mi? Yo'q. Qanchadan qaytdi? 30dan qaytdi mi? O'ladi. Sotildi mi? Qanchaga? Qancha? 38. 38. Yili necha edi? 2014. 14 mi? 2004 aka. Aka sotildi mi, qaytdi mi? Qaytdi. Qanchadan? 17.5. 12.5. 12.5dan. Yili necha buni? 87. 12.5dan qaytdi. Sotildi mi, qaytdi mi? Ha. Sotildi mi, qaytdi mi? Qanchadan? Yili necha edi? 2002. 42'dan qaytdi. Qaytdi. 85'dan. Sotildi mi, qaytdi mi aka? Qanchaga? 90 millionga. Yili necha? 18-19 lava. Sotildi mi, qaytdi mi aka?
Qanchaga? 97 million sotildi. 97 millionga? Yil necha? 21. 21 97 million sotildi lava. Qanchadan qaytdi? 40 dan? 40. Sotildimi qaytdimi aka? Sotildi. Qanchaga? 12.5. Sotilma qaytdimi? Qaytdi. Qanchadan? 36.5 dan qaytdamas. Sotilma qaytdimi akalar? Sotildi. Qanchaga? 55. 167 milliondan qaytdimi? Yili necha? Yili 22 dekabr. 22 dekabr 162 milliondan qaytdi Gentra. Nima qaytdimi? Qanchadan? 18. Sotilma qaytdimi aka? Sotildi 63. 63 ga yili necha? 11. 11 63 millionga sotildi. Sotildimi qaytdimi? Qanchadan? 22 yili necha? 85. Sotildimi qaytdimi? Qanchadan? 83 dan yili necha? 10. Sotsangiz nomerni aytib keting. 99 lik 150 lik 00 Lacetti. Qanday bo'ldi? 176 millionga sotildi Cobalt. 30 millionga sotildi 07. 167 dan yili necha? 22 sentga 18 million. 18 million. Sotsangiz nomerni aytib keting. 97 lik 849 849 3006 3006 qaytdi qanchadan qaytdi 200 200dan 12 mi sotsangiz nomerni aytib keting 97 lik 97 lik 695 695 96 96 96 qayer mashinasi den oldi mashinasi sotildi sotilmaga qaytdimi sotildi qanchaga 57 yil necha 4 2004 57 million sotildi sotilmaga qaytdimi Qanchaga? Nechi dedi? 45.5 sotildi. Sotilma qaytdimi aka? Qaytdi. Qanchadan? 58. 58 yil necha? 11. 58 dan qaytdi.